Ilhomjon aka, nimaga Qo'qondagi showroomimizga tashrif buyurdingiz va sizga nima taraflari yoqdi? Endi hamma narsa bor, qulayliklari yaxshi-da. O'sha aytganimizdek chiqyapti ishlarimiz ham chiroyli. Aytgan yo'nalishimizda ko'ngil to'q, yaxshi chiqyapti-da. Uy egalariga ma'qul kelyapti. Hamma narsa bor uchun shakka kelyapmiz-da. Siz Atachento ustamisiz yoki tikurilami yoki uni ham qila olasizmi aka? Bizniki universal, ganchsa ganch, tekirilsa tekirillar. Ish tanlamaymiz. Hammasini qilib beraveramiz qo'ldan kelgancha. Shu hozir bir yil o'zi Atachentoda ko'proq shug'ullandi. Atachento ish qilyapmiz ko'proq, tashqari fasadlari Atachento, ichkarilari o'sha aboy nima. Atachentodan ko'proq foydalanyapmiz-da. Demak, hozir trendda bo'lib turgan mahsulot Atachento ko'pchilik uyga qildiryapti. Shuna bo'lyapti. Aynan showroomdan ham nima mahsulot oldingiz hozir? Atachento oldim. 50 paqircha bo'lib qoldi. 50 paqir Atachento oldingiz. Shu ikkita xo'jaliklari bor, ikkalasiga shu Atachento olib foydalandingda. Qalay chiqdi aka bitgani? Yaxshi, borib syomka olib ko'rasizlar. Qalay syomka qilsalaring ham ko'rgan odam havas qiladigan darajada bo'ldi.